Assalomu alaykum do'stlar, ismim Sardor Nogayev. Siz bilan hozir WordPress dasturini, WordPress CMS dasturini o'rnatish va foydalanishni ko'rib o'tamiz. Bu CMS sayt yasashda bizga yordamga keladi. Saytni tezroq, osonroq qurishga va HTML, CSS, PHP, ya'ni web dasturlash tillaridan xabari yo'q bo'lgan odam ham bemalol sayt qura oladi bu CMS yordamida. CMS nomi WordPress deb nomlanadi. Uning ofitsial sayti wordpress.org sayti. Saytni ruscha varianti ham bor, ruskiy bo'limiga o'tadigan bo'lsangiz. Mana bu yerda ruscha varianti, mana sayt mana shunday ko'rinishda. Xo'p. Saytni, demak, CMSni WordPressni ko'chirib olish uchun Получить WordPress bosasiz. Xo'p, ochilgan oynadan hozirgi paytda 16 iyun 2019-yil hozirgi paytda 5.2.1 versiyasi eng oxirgi versiya hisoblanadi. Ko'chirib olish uchun ustiga skachat tugmasini bosasiz, deydi. Skachatni bosganingizdan keyin ko'chirib olishni bosasiz. Ko'chirib olganingizdan keyin xuddi mana shunday WordPress 2.1 variantini ko'chirib olasiz. Dasturni ko'chirib olganingizdan keyin kompyuteringizda bu WordPressni o'rnatib olishingiz uchun virtual server kerak bo'ladi, PHP serveri kerak bo'ladi bizga. Shuning uchun siz o'zingizga virtual server, open server dasturini o'rnatasiz. Kanalimizda bu haqida video bor. Video ostida video manzilini ham qoldiraman. Mana shu open server o'rnatish va open serverdan foydalanish videosini ham qoldiraman. Birinchi o'rinda biz Open Server dasturini ishga tushirib olamiz. Open Server dasturi C diskda, OS panelchida Open Server dasturi. Bu dasturni ishga tushiraman. Ishga tushirganimdan keyin mana bu yerda bayroqcha paydo bo'ladi. Shu yerdan запустить tugmasini bosaman. Endi sayt yangi sayt yaratishim uchun papkasi saytimga kirib shu joyda yangi papka yarataman. Papka nomini wp1.log deb nomlayman. WordPress birinchi saytimiz bo'ladi. Endi shu papka ichiga kiramiz va boyagi ko'chirib olgan dasturimizdan bir nusxa olib, shuni ichiga tashlaymiz va bu faylni izolyate qilamiz. Okay. Arxivlangan holatdan bu saytimizni chiqarib olamiz. Keyin WordPress papkasi ichidagi mana shu fayllarni hammasini visit qilib, ya'ni qirqib olib, mana shu wp1.log papkasini o'zini ichiga tashlaymiz. Mana tashladik. Endi mana bu papka va mana bu eski boyagi fayllarni o'chirib tashlasak ham bo'ladi. Arxivdan chiqarilgan fayllar qoldi faqat shuni ichida endi. Endi Open Server dasturini bir marta qayta yuklaymiz. Dastur ishga tushdi. Endi My Site. Bu yerda wp1.log bor. Kiramiz. Kirganimizda mana baza nomi, baza foydalanuvchisi, parol, hosting nomi, prefix va boshqa narsalar so'rayapti. Bizga mana bu baza va baza nomlari kerak bo'ladi. Uni yaratib olish uchun Open Serverdan dополнительный bo'limdan PHP MyAdminga kiramiz. PHP MyAdmin oynasida asosiy foydalanuvchi nomi, administrator nomi root bo'ladi, parol esa bo'sh qoladi. Agar siz parol o'rnatgan bo'lsangiz, Open Serverda dastlabki holatda o'rnatgan paytingizda hech qanaqa parol bo'lmaydi. Period tugmasini bosaman. Mana Open Server dasturiga kirdik.
Bu ma'lumotlar bazasi boshqarish tizimi, ma'lumotlar bazasi yaratish, jadvallar yaratish, jadvallar ichida yangi yozuvlar qo'shish, yozuvlarni o'chirish, yozuvlarni o'zgartirish amallarini bajara oladigan dastur hisoblanadi. Yangi baza yaratish uchun sazdat db'ni bosamiz va mana shu joyda yozamiz vp1 nomini xuddi boyagidek qilib bir xil qilib qo'yamiz. Bu yerda boshqa nom yozishingiz ham mumkin bemalol. Sazdat tugmasini bosaman. Mana bazamiz muvaffaqiyatli hosil qilindi mana bu yerda. Endi o'zimizni mana bu dasturimizga qaytamiz. Open Server WordPress dasturiga. Bu yerdan period tugmasini bosamiz. Birinchi maydonga imya baza. Bazani nomi bizda VP1 bo'ladi. VP1. Foydalanuvchi nomi PHP foydalanish mumkin bo'lgan foydalanuvchi nomi root edi, boya ko'rgandik. Root. Xo'p, parolga keladigan bo'lsak, parol rootda hozircha parol o'rnatilmagan, shuning uchun buni bo'sh qoldiramiz. Agar parol o'rnatgan bo'lsangiz, shu yerga parol yozasiz. Xo'p. Server baza danliq deyapti. Bazamizni serveri mana 127.0.0.1. Har bir kompyuter, har bir serverni o'zini lokal IP adresi 127.0.0.1 bo'ladi. Bu demak lokal host degani. Mana bu lokal host, mana shu lokal kompyuter bo'lganligi uchun lokal hostligicha qoladi. Bu server baza danliqda siz agar haqiqiy server o'rnatayotgan paytingizda o'sha hostingda shu providerdan olasiz. Ular o'zlari sizga mana bu yerga yoziladigan kodni yoki masalan local host yoziladi yoki sayt paranta sayt nomi yoki IP manzili yozish kerakligini sizga aytadi. Prefix tablitsa mana VP deb yozilgan. VP biz yaratgan jadvalimizdagi bazamizdagi har bir jadval VP va past chiziqcha bilan boshlanadi nomlanishida. Hamma ma'lumotlar kiritib bo'ldik, endi add project tugmasini bosamiz. Demak, bizda hamma ma'lumotlarni to'g'ri kiritganmiz. Hali endi o'rnatish jarayoni boshlangani yo'q. Biz masalan, foydalanuvchi nomi, login, parollar, baza nomlar to'g'ri kiritilibdi. Ustanovka qilish uchun запустить установку bosamiz. Endi название сайт. Сайт nomi. Saytning bu domeni emas. Bu saytning oddiygina nomi. Masalan, nima haqida o'zi sayt? O'sha narsani yozishimiz kerak. Sardor Nugayev blogi. Xo'p. Imya pozavatel. Bu saytni administrator hisoblanadi. Sayt administratoriga admin loginiga admin deb qo'ysangiz bo'ladi. Hozir men admin deb qo'yaman. Agar siz haqiqiy serverga qo'yib o'rganish uchun emas, sayt yaratmoqchi bo'lsangiz, foydalanuvchi nomini iloji boricha admin emas, boshqa bironta nom bilan nomlang. Parolga keladigan bo'lsak, parol o'zlari saytni o'zi taqdim qiladi, murakkab bo'lgan parol. Siz real sayt yasayotgan paytingizda murakkabroq parol qo'yishingizni tavsiya qilamiz. Hozir men 1 2 3 1 2 3 qo'yaman. Bu parol juda ham oddiy parol bo'ladi. Oddiy parol bo'lsa ham buni foydalanishga ruxsat olamiz. Biz o'zimiz keyin ishlashimizga oson bo'lishi uchun hozircha. Keyin bu yerda elektron pochta manzili kiritiladi. Elektron pochta manzili. Elektron pochta manzil admin. Bu taxminiy yozamiz bu yerga. Agar siz sayt o'rnatayotgan paytingizda o'zingizni haqiqiy real elektron manzilingizni kiriting. Chunki sayt login parolini qayta tiklash, boshqa jarayonlarda mana shu elektron pochtangizga xat xabarlar boradi. Shu orqali siz login parolingizni tiklash va boshqa ishlarni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Hozir saytimiz nomi vp1.log bo'lgan log bo'lganligi uchun admin vp1 log deb yozaman. Videomiz для поисковой системы.
Berga, agar bayroqcha qo'yadigan bo'lsangiz, qidiruv tizimlari sizni saytingizni ko'rishga cheklov qo'yiladi. Agar bayroqchani olib tashlaydigan bo'lsangiz, Google, Yandex va boshqa qidiruv tizimlari sizni saytingizni bemalol ko'ra oladi. Ustanovit WordPressni bosamiz. Mana muvaffaqiyatli o'rnatildi. Endi saytga kirish uchun Vite tugmasini bosamiz. Endi bu yerga loginingiz yoki elektron pochtangiz kiritiladi. Bu yerga men admin deb yozaman. Login admin bo'lgan. Email pozavatel. Parolimiz esa 123123 edi. Vite tugmasini bosaman. Mana WordPress dasturining boshqaruv paneli. Mana shu bo'limdan yangiliklar qo'shiladi. Mana shu bo'limdan sahifalar qo'shiladi. Mana shu bo'limdan media fayl, sahifalar, kommentariyalar mana shudan, tema shu joydan, widget va boshqa narsalar mana shu bo'limdan qo'yiladi. Saytni o'ziga o'tish uchun esa Перейти на сайтni bosamiz. Перейти на сайт bosadigan bo'lsak, mana shu yerda hozir saytimiz, mana saytni yuqoridagi nomi. Bu yerda bitta maqola bor, Привет мир degan. Привет мир degan maqola bor. Shuning bilan WordPress dasturini o'rnatish videomiz nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.